Assalomu Kim alaykum ekan? hammaga. Sizlar bilan Jasurxon bloger bo'ldi. Ariza oldimi? Ijtimoiy tarmoqlarda Qorasini zo'rini 14 mingga qo'ydik. Kanalimizga qo'yinglar. Beshariq avto bozori, Beshariq chorva bozori, 8700 ga qo'ydik. Telegramda Beshariq yangiliklar. Xo'p, do'stlar, Nexia 3 avtomashinasi qabul qilishni boshladik. So'raydi, so'rasa keyin aytadi. Holatlari yaxshi, вообще Yo'q, bomba. odatda. Bilmayman. Balki eshitib turgan. Qarasa, брат, yaxshi ish boshlabdilar. Ha? Aka, mashina yili 21 ga 22 mi? 2021 ga 22 aka. Ha, Yurgani 78 ming. Kraskalari toza. Ko'z toza ekan. Akalini metan to'rtta yumshoq balon holati tayyor. Gerb лобовой, pult. To'rtta yumshoq balon qo'yilgan ekan mana. Bormi, mazgi bor. Salon qismi. Avtomat korobka. Salonlar yaxshi bo'ldi. Nechi pul deyapti endi bozor? Bozor nechi pul deyapti ekan? Buni bozor 9,5 ming kami bor deyapmiz. Tushib beramiz aka. Ha. Kam bor deyapsizlar. Ha, kami bor. Yo'lda qilib tushib kelishi savdasi tepasi gaplashib oladi. Motor ходовой korobkalari tiniq. Kraskasi Kraskasi toza. toza. Kichkina Пятно shu bor? пятно chasi, kichkina пятно chasi bor mana shu eshikda. Mana. Eshigida yechcha Mana shu mana shuncha пятно chasi bor. пятно bor ekan. Ozgina mana hashirlarda пятно si bor ekan, ozgina. Endi uncha bilinmaydi lekin. Bilinmaydi. Salonlar. Nima bu? Metanmi yo propanmi? Поколение metan. Akademiya metan ekan. Обзор siz o'z обзор ni qiling. Обзор ni qiling, polni. Mikrofonni qanchaga oldingiz? Voy ekan. Bu ham ochib kapotni. Kapotni ochib qo'ying. Motorlari, ходовой yuk. Uni mosa toza qilib qo'yganmiz. Boshqa toza qilingan ekan. Orqadan qo'shaylik narsa bagajni. Metan, nechalik ekan metanni? Metanni xabarimiz yo'q. Aka, metan nechalik ekan? 80 talikmi? Zapaska ballonlar bormikan? Bor. Ha, zapaska ballonlar ham bor ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Narxlari ham kelishib turamiz gap. Aka, kredit yo'qolganlarga qanaqa aka bo'lib to'lash imkoniyat bormi? Bir oy, 1,5 oy. 1,5 ming bersalar, 1 yildan 5 yilgacha bo'lib to'lashgan qo'llari. Ha, bo'lib to'lashga ham qilaverasizlar. Ha, balki o'zi. Agar oldindan $1000 berib turib, 1 yildan necha yilgacha aka? 5 yil. 5 yilgacha bo'lib to'lash imkoniyati bor ekan. Telefon raqamlari aytvoylar aka. Hop, 93 259 Aha. 0077. Bemalol telefon qilib, bog'lanib, akalarni gaplashishga mumkin. Akalar gazini bosib. Kanalimizga a'zo bo'lish esdan chiqib qolmasin. Gentra Cobalt haqi qanday mashina ekan? Cherry. Ariza. Cherymi? Cherymi? Hmm? Chery. 6 Ariza 6 Pro. Ariza 6. Men Chery 7 ni ko'rganimda profil. Buni obzor qo'raman. Kattaroq. Ashloq.